Hammaga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Men futbolistimiz Jaloliddin Masharipov haqida ozgina fikr bildirmoqchiman. Juda ham ko'p negativlarni ko'raman bu bolaga qarshi. Bu bola Saudiya Arabistonida o'sha Al-Nasr komandasida o'ynar ekan. Gapirgan gaplarini ham ko'rib chiqdim. Bu gapirgan gaplariga ko'plar negativ bildiryapti. Biz show biznesdagi odamlar, o'sha zvezdalar. Men ko'pini taniyman, u ko'pi bilan o'rtoqman 70% o'sha artistlar bilan, san'atkor, aktyorlar bilan. Men o'zimni fikrim Jaloliddin Masharipov maladets omadini bersin. Chunki bu bola noldan ko'tarilgan bola ekan, xorazmlik, puli bo'lmagan. Profillariga ham podpisatsiya qilib qo'ydim, ko'rdim, ota-onasini hajlarga olib borgan ekan, menga ham nasib qilsin shunaqa bo'lish. Kelajakda o'ylaymanki, bu bola sababchi bo'lib qoladi. Hammani, mana shu bizani futbolistlarni kuchli arenalarda o'ynashiga maqsad qo'yishga sababchi bo'lib qoladi deb bilaman. Biz faqat havas bilan qaraymiz bu bolaga, hammaga tilab qolardim, havas bilan qaraylar ukamizga. Juda ham ko'p negativni ko'rib, to'g'risi mana shu videoni yozishga qaror qildim. Jaloliddin, biz siz bilanmiz, biling, shu Dubayda bitta sizga akangiz bor. Xudo xohlasa sizga podpisimman, xohlasangiz menga podpisatsiya ham qilmang. Biz siz uchun faqat balet qilamiz. O'g'illarimiz ham sizga o'xshab kuchli, kuchli odamlar bilan ryadam turib o'yin o'ynasin yo musobaqalarga qatnashsin. Sog' bo'lasiz.